أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرنداشlar bugün biz Allah subhanahu wa ta'ala'nın muvaffaq qilishi, Allah subhanahu wa ta'ala'nın asan qilishi bilan bir mazmun haqida bir tema to'xtalmoqchi. U bo'lsa-mu, ya'ni Allah subhanahu wa ta'ala mazlumlarga nusrat ato qilguvchi degan mush mazmunda to'xtalamiz. Nima uchun desa, biz hammamiz hozir zulm qilinganlar. Biz hammamiz zulm qilingan xalqimizning avlodlari. Har doim har qanday so'rinlarimizda bir yakkasak, vatanimizda zulm haddidan oshdi. Chekidan eshib ketdi. Biz chet el tug'anlar ularga nima ish qilib bera olamiz? Nima ish qo'limizdan kela degan musulmonlarni so'rashimiz. Musulmonlar o'ttirib qo'yildi. Uni qilib bera olamizmi? Buni qilib bera olamizmi? Manda tashviq qilsak yoki manda davlatlarga axborot sohasiga yetkazsak yoki har xil yo'l bilan bir ish qilsak degan har xil fikrlar bo'ladi, lekin amaliyotda foydali bir ishni hech qaysimiz qilolmayotimiz qarindoshlar. Hech qaysimiz men bugun xalqim uchun yaxshi bir ish qildim, bu ishning foydasi chuqum o'zimning xalqiga, Uyg'ur xalqiga bo'ladi deydigan bir ishni qilolmayotimiz. Qo'limizdan bir ish kelmadi. Bizning shariatimizga qaraydigan bo'lsak, Qur'oni Karimga qaraydigan bo'lsak, Payg'ambar alayhissalomning hadislariga qaraydigan bo'lsak, har qanday zulm qilingan kishi qila oladigan yaxshi bir amal bor. U bo'lsa-mu, Alloh subhanahu va taolaga yalvirish, Allohga duo qilish, Allohdan yordam so'rash. Alloh Qur'oni Karimda va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Bizning bu oyatga iymonimiz bor. Sizlar Farvoydigoringlarga duo qilinglar. Farvoydigoringlarga duo qilsanglar, men u duoni ijobat qilaman da'vatir Alloh subhanahu va taolo. Bizning bu oyat karimaga iymonimiz komil. Payg'ambar alayhissalom Huzaymat ibn Sabit radhiyallohu anhu naql qilgan bir hadisda shunday deydi: Ittaqu da'watal mazlum fa innaha tuhmalu 'ala al-ghamam. Yaqulu Allahu azza wa jalla wa 'izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Sizlar mu'minlarga xitob qilib, musulmonlarga xitob qilib da'vat qildi. Sizlar ey mu'minlar, zulm qilinuvchininki duosidan hazar aylanglar. Buningdan saqlaninglar, ya'ni zulmdan saqlaninglar demakchi. Bu zulm qilguvchininki nol faryatlari darhol osmonga o'rlaydi. Osmonga ko'tariladi. Allah azza va jalla deydi-ki, men o'zimning izzati, ulug'lig'i, kattalig'im bilan qasam ey bandam, men sana chuqum yordam beraman. Ma'lum vaqtdan keyin bo'lsa-mu yordam beraman. Ya'ni sening haqqingni qat'iy zoya qilib o'tmayman. Sening duoyingni qat'iy rad qilib o'tmayman ey bandam deb Alloh subhanahu va taolo mushundaq javob qaytardi dedi. Demak, bu duoning naqadar muhimligi, biz haqiqiy o'zimizga zulm qilinganligini his qilgan bo'lsak, bu zulm qilingan odamning qalbidan chiqqan duoning rostchilligi, qalbidagi ixlosning mukammalligidan bu duoning shundaq chaqmoq tezligida osmonga o'rlaydiganligi haqida Payg'ambar alayhissalom Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda shunday deydi: Ittaqu da'watal mazlum. Ittaqu da'watal mazlum fa innaha tas'adu ila as-sama' ka'annaha sharara. Zulm qilinuvchilarningki duosidan sizlar saqlaninglar. Bu duo osmonga shundaq o'rlaydiki, xuddi o't yalqini o'rlagandek dedi. O't yalqini tizlam o'rlaydi-ku osmonga, xuddi shuningdek bu duo qilinib bo'lg'ichilakcho darhol o'rlaydi deb Payg'ambar alayhissalom shundaq deydi qarindoshlar. Nurg'un kishilar Allohga yalviray, Allohga duo qilay desa, menda ma'lum fosiqlik bor. Yoki men haqiqiy taqvodor yaxshi musulmon emas
deb o'zininki gunoh ma'siyatlarining sababidan Allohga yalvarmasligi, Allohga duo qilmasligi mumkin. Lekin payg'ambar alayhissalom bundaq odamga bishorat berib, "Ey banda, sen ma'lum gunohkor bo'lsangmi, zulm qilingan bo'lsang, men sening duoyingni ijobat qilaman" da'vatdir qarindoshlar. Payg'ambar alayhissalom Abu Hurayra radhiyallohu anhu naql qilgan bir hadis shunday deydi: "Da'vatul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi." Zulm qilinguchininki duosi ijobat qilinadi. Agar bu zulm qilingan odam gunohkor odam bo'lsa-mu, jinoyatchi odam bo'lsa-mu, bu zulm jinoyatchininki jinoyati o'ziga, ya'ni zinini o'zi tatidi. Zalimning buni zulm qilishga haqqi yo'q deydi. Shuning uchun biz Uyg'ur musulmonlari, mayli vatanimizdagi, mayli chet eldagi hammamizga bu Xitoy zolimlarining zulm qilish haqqi yo'q. Hech qanday haqqi yo'q. Mayli ular mu'min bo'lsin, kamil, mukammal iymonli kishilar bo'lsin, yoki jamiyatdagi men musulmon deb yurgan taqvodorlikdan yiroq kishilar bo'lsin, hech kimga zulm qilish haqqi yo'q. Hammasi Uyg'urlarmi Alloh yaratgan, boshqa dunyoda erkin yashayotgan kishilardek bir xalq. Shuning uchun butun Uyg'ur xalqi Alloh subhanahu va taolaga yalvirishi, Allohga o'zining haqiqiy zulm qilinganligini ifodalash kerak qarindoshlar. Bihuda yurib, bihuda qatnab yurishning hech qanday ahamiyati yo'q. Allohga biz haqiqiy o'zimizning zulm qilingan bir band ekanligimizni Allohga tuntayli. Alloh biladi, lekin bizdan o'zimizning zulm qilinganligiga bir sado chiqsin. Albatta chiqyotdi. Lekin bu sadoni axborot sohasiga qilishimiz kerak, butun xalqaro qilishimiz kerak. Lekin xalqarodagi butun insonlar unutib qoladi. Nega yetkizsak ular unutib qoladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo qat'iy unutmaydi qarindoshlar. Alloh subhanahu va taolo talablarimizni, nol faryodlarimizni qat'iy unutmaydi. Vatanimizdagi xalqimiz bo'lsa, bugungi kunda odatda Allohga "Ey Farvoydigorim" deb duo qilish qodir emas. Allohga yalvirishga oshkora holda qodir emas. Shuningdinmi bular ma'lum xafalikning kelib qilishi, turmalarga kirib qilishdan qo'rqib, nurg'un kishilar hozir sirtqi ko'rinishdan bo'lsa, dindan yiroq yurishga majbur bo'layotdi qarindoshlar. Qarindoshlar, bizning nurg'un qarindoshlarimiz ma'lum gunohkorlik, Allohga bo'lgan ma'lum gunohlarning sababidan, ya'ni yoki o'zini men taqvodor musulmonlardan emas deb qarab, Allohga duo qilmasligi mumkin. Allohga yalvarmasligi mumkin. Lekin bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga bishorat berib, mushundaq gunohkor bandalarga bishorat berib, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda shundaq deydi: "Da'vatul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi." Zulm qilinguchininki Alloh qilgan duolari ijobat qilinadi. Agar bu zulm qilinguchi odam gunohkor bo'lsa-mu, jinoyatchi bo'lsa-mu, Allohga osiy bo'lgan bo'lsa-mu, bu odamning Allohga osiyligi, Allohga osiy bo'lib qilib qolgan gunohlaricha o'z nafsiga, ya'ni o'zining ziniga, ya'ni boshqalarningki bo'libmi zolimlarning bir bandinicha Alloh yaratgan, Alloh erkin yaratgan bir bandini zulm qilish qat'iy haqqi yo'q. Shuning uchun biz Uyg'ur musulmonlari mayli taqvodor musulmonlardan bo'layli, mayli ancha-muncha gunoh qilib qolgan, yaxshi yomonni aralashtirib qolgan musulmonlardan bo'layli, hammamiz zulmga uchirdik. Hammamizga ayirmay muomala qildi qarindoshlar bugungi kunda. Shuning uchun bütün musulmonlar, bütün o'zini men Uyg'ur degan odam Alloh subhanahu va taolaga yalvirdigan kunlar keldi qarindoshlar. Allah çokum dualarımızı icabet kılıdı. Tileklerimizni anlaydı. Allah subhanahu ve taala Ebu Hureyre radıyallahu anhu nakl kılgan bir hadiste, bu hadisni İmam Bukhari rivayet kılgan, Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resulullah'dan nakl kılıp şundak deydi:
Peygamber aleyhisselam deydi ki Yenzilu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin ila semâid dunya hîne yebqâ thulthul leylil ahir ve yekul men yed'ûni fe estecibe leh men yed'ûni fe estecibe leh ve men yes'elûni fe u'tiyeh ve men yestağfiruni fe agfira leh. Ey kırındaşlar, Allah subhanahu ve ta'ala bu yukarı hadiste her kitsi, her günü 3 türlük bayanat ilan kıldı iken kırındaşlar. Her günü ba bu vakit, bu bayanat her günü ba. Peygamber aleyhisselam şundak deydi o, bizden farvaydigarimiz her kitsi, keçinin 3'ten 1 qepqağa vakitta ta taң atqıçılak, başka rivayetlerde müşaddisinin özü taң atqıçılak dep muşundamı kelgen. Taң atqıçılak 3 türlük bayanat ilan kıldı deydi. Bu 3 türlük bayanatının en birincisi men yed'ûni fe estecibe leh. Kim bana dua kırdı? Kim bana yalvirdi? Kim bana özünün kul ikenligini, mening bendem ikenligini tunup bana yalvirdi, bana dua kırdı. Kandak dua kıysa bu kişinin duasını men icabet kılımen davatır kardeşler. Kim menden soraydı? Kandak tilekleri olsa menden tileydi, menden soraydı. Men bu sorguçunun ki nimeni sorsa şunu birmen davatır kardeşler. Üçüncüsü kim menden özünün günahlarının mağfiret buluşunu, günahlarının afu kılınışını soraydı. Men o kişinin günahını mağfiret kılımen davatır. Demek, kırındaşlar, biz yüzümüzün hakiki zulüm kılınganlığını bilgen bolsak, his kıygan bolsak, her keçisi Allah subhanahu ve taala muş bayanatını ilan kılıp duruptu. Mağa menden soranla, mağa dua kılınla, menden günahlarını tilanla. Nurgullarımız, biz nurgun günah kıygaçka Allah subhanahu ve taala muşundak sınıgan buluş mümkün deymiz. Şu günahlarımızın afu kılınışını muş vakitte soraylı. Biz her gün keçisi bizni asaslık bugünkü günde muşundak seherdi kupap Allah subhanahu ve taala üçün 2 rekat yaki 4 rekat yaki qanchalik o'qiyalasak 8 rekat o'qiyalasak 8 rekat tahajjud namaz o'qishdan bizni cheklavatgan asosliq narsa, asosliq omil belki televizor yoki telefon mush narsalar bo'lishi mumkin. Yoki o'zaro suhbatlar bo'lishi mumkin. Nurg'unlarimiz akşamlar bir yig'ilib suhbat o'tkazishga, siyosiy tahlillarni qilishga vaqt chiqiramiz. Yoki telefonlarda Facebook ochib, har xil munoziralarga qatnashib, har xil narsalarni ko'rishga vaqt chiqiramiz. Lekin şu vaqtni Facebookda yoki televizor ko'rib, yoki suhbatlar bilan o'tkazib o'tib, kech qopab Allohga yolvirdigan bandalar nayt az bo'lishi mumkin qatimizda qarindoshlar. Biz telefonlarimizni vaqtida itib, baldur yasak, burun uxlasak, cho'qim saharda qopab Alloh subhanahu va taologa yolviralaymiz. Allohning mush 3 xil bayonotini qabul qilib duolarni qilalaymiz qarindoshlar. Shuning uchun biz o'zimizning haqiqiy zulm qilinganligini his qilgan bo'lsak, Allohdan boshqa bizga hech qanday yordam bergich yo'q. Allohdan boshqa bizning nal faryodlarimizni anglag'ich yo'q qarindoshlar. Akşamları buri yatayli. Saharda qopab Alloh subhanahu va taologa yalvirishga, intilishga boshlayli. Yaqindan beri Uyg'ur Sharq Turkiston ulamolar birligidan bugungi kunda chet elda yashayotgan musulmonlar vatandakilarga amali hech qanday bir ishni qilib bermaganligimiz, nima ish qilishimizni hammamiz beshimiz qatgan mushundaq kunda musibat xalqimizga qattiq ig'ir kelgan, har xil sinoqlarga duch kelgan mushundaq kunda qunut namozi o'qishga chaqadi qarindoshlar. Yani qunut deganimiz Peygamber aleyhisselam musulmonlarga umumiy mushundaq balay afat musibat kelgan vaqtda
her namazda qunut o'qib duo qilishga chaqirgan. Hem o'zim shunday qilgan. Shuning uchun hozir biz her namazda duo qilishimiz kerak. Bu yerda jamoatlar bilan o'qib qolsak mumkin, duoni qilamaymiz masjidlarda, namozdan keyin qila olamiz. Shuning uchun mush saharda qo'pab 2 rakat yoki 4 rakat yoki 8 rakat mushundaq tahajjud namozi o'qib, mush vaqtda Allohga yalvarishni qo'ldan bermasa qarindoshlar. Mush ishnim bo'lsa qilsak. Chunki buni Alloh subhanahu va taolo cho'qim ko'rdi, cho'qim anglaydi. Biz saharda qo'pab, ey Farvoydigarim, ey ilohim, o'zlariga butun hamda butun maqtashlar o'zlariga bo'lsin. Bütün özlerininki rahmet salamları Peygamberleri sallallahu aleyhi ve sellem'e bolsun. Ey Allah, özleri bizni körep durupla. Bizning ahvalimizni hemmedin özleri bek bürüla. Ey Allah, bizning halkımız, bizning Uygur musulmanlarımız bugün dünyada hiç kişim duç kelmegen xapalık musibetki duç kelevatır. Ola özlerinin dinin dep sınılıvatır ey Allah. Ola özlerge iyi Farvoydigarimiz deb yalverishkimi qodir bo'lanmavatır ey Allah. Özleri ularning halini ko'rib turibla. Özleri ularning halini bilib turibla. Sizlar hammaga qodir. Ey Allah, shu musulmonlarni ularning dini bilan birga saqlab qolsizlar. O musulmonlarga zulm qilayotganlarni, ularni izlayotganlarni özleri bilib turibla. Özleri ularni yo'qotishga qodir. Özleri ularni bitchit qilish qodir. Özleri ularninki zulmini to'xtatish qodir ey Allah. Bizning sildan boshqa gapimizni anglaydigan, bizning nalimizga yetadigan hech qanday bir igimiz yo'q ey Allah. Biz özleriga yordam berib, özleridan yordam talab turyapmiz. Özlerining rahmatini kutyapmiz. Bizda shunday kamchiliklar bo'lsa-mu, biz shunday gunohkor banda bo'lsak-mu, bizga özlerining adalati bilan, özlerinin fazli rahmeti bilan muamele qilsizlar. Biz sizninki Allah müminlar bilan birga, Allah müminlarga yordam qiladi. Allah o'ziga ergashganlarga, payg'ambarlarga ergashganlarga yordam qiladi degan oyatlarga iymonimiz bor ey Allah. Bizninki tilaklarimizni yada qo'ymisizlar. Bizning duolarimizni ijobatsiz qaytirib etmisizlar. Bizni özlerge en yakın bendilerge kandak muamele qilgan bo'lsalar, shundak muamele qilsizlar. Ey Allah, tilaklarimizni yada qo'ymisizlar deb hammamizcha Allah subhanahu va taologa ko'p yalvarishga, duo qilishga, mushkullarda alohida ehtiyojimiz bor qarindoshlar. Shuning uchun Allah subhanahu va taolo duo tilaklarimizni ijobat qilsin, bizni va bizning xalqimizni bu zulmdan qutqizishga o'zi ega bo'lsin, o'zi osonlik bersin. Hammanglarga Allah subhanahu va taolodan rahmat va mag'firat tilayman. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illalloh, nastag'firuka va natubu ilayk. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.